Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbil alamin, ey mehribon Robbimiz, bizga mana shunday baxt ato qilibsanki, bugun yelkamizda ihrom bilan Rasulimiz alayhissalom aytgandek Arafatga talbiya aytib keldik. Allohim, bizga bergan ne'mating farishtalarni guvoh qilib, bularni gunohini kechirdim deganlar ichida turganligimiz uchun o'zingga hamd bo'lsin. Allohim, gunohlarimizni o'zing kechirgin. Allohim, o'zing bizni mag'firatingga olgin. Ilohim, erta qiyomatda Rasulimiz alayhissalomning yuzlariga qarashlikda xijolatli holatga kelib qoladigan ummatdan qilmagin. Arafat tog'ida qilayotgan bu hojilarimizning, hoji onalarimizning barchalarini duolarini husni qabul aylagin. O'tib ketgan ota-onalarimizni Alloh rahmat qilgin. Ilohim, ota-onalarimizni barchalarini rahmatingga olib, farzandlarimiz rushd, hidoyatli va quvvat iymonli qilgin. Allohim, safarda yurgan yurtdoshlarimizni safarlarini bexatar qilgin. Bemorlari borlar bor, Alloh ularga shifoi karam ato qilgin. Farzand talablarida barchasiga go'zal, solih, soliha farzandlar bergin Allohim. Kelin talablarga soliha kelinlar, kuyov istaganlarga solih kuyovlar nasib qilgin. Ilohim, Arafat tog'ida kim qalbidan yaxshi niyatlarni o'tkazsa barchasini ro'yobga chiqargin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azaban nar. Va sallallohu ta'ala ala xayr xalqi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohu akbar.